Assalamualaikum, hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar? Hammangizga kuningiz xayrli, omadli, barakatli bo'lsin, hurmatli obunachilarimiz. Bugun dastlabki mashinamiz 28-dekabr Matiz bo'ldi. Matizimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan, ideal holatdan beri. Mashinamizning narxi kursa hisoblasak 2700 dollar, so'm hisoblagan bo'lsak 34 million 500 ming so'm pul bo'ldi. Naqd pul kerakmi? Ana, qayerdan kelgan? Nasi mashina? Shop patronni kulak kerasiz? Afamilar, salom. Va keldi va.